birodarlar. Alloh kunni xayrli va barakali qilsin. Mana bugun elektromobil olib chiqamiz Sergeli mashina bozoriga. Gakayon S 33520 yuradi. Volkswagen Elavida 300 yuradi. 2021 yilgisi. 25000 kami bor. Keyingi variantimiz Nissan Sylphy. O 338 yuradi. 2019 8000 yurgan. 23000 ozgina kami bor. Kingisi. Leopard. 2020, 23000 so'rayapmiz. 250 km yuradigani. Bu kingisi Hyundai Ioniq 250 yuradi, 25000 kami bor. 2018. Hop, yana bitta variantimiz bor, pastroqda. Assalomu alaykum. Hurmatli birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakatli qilsin. Bugun 5-dekabr 2021 yil. Mashina bozorimizda mana 6 ta modelimiz olib chiqamiz. Gakayon S 33520 yuradigan model. Toyota zborka bo'ladigan zavodda qilingan. Nihoyat elektromobildiki. Hop, hozir savol qilishdi, nimaga nomer yashil dedi. 01 u elektromobillarga nomer yashil beryapti, endi hammaga sirmas. Hop, bu mashinamiz 185 sot kuchiga ega. 500 km 520 yuradigan model. Chunki kerak emas bu mashinaga. Hamma yo'g'i chiroyli qilingan mashina. 33000 kami bor. Hop, bozorda turibdi. Telefon qilsanglar kelishamiz, ozgina barakasi bor. Keyingi modelimiz Volkswagen Elavida. Elavida bilasizlar buni. Bizda mashhur bo'lyapti. Hammaga manzur, ma'qul bo'lgan model, 300 yursa ham. Hop. Ko'p odamlar iste'mol qilib minyapti. Mana Elavida Evora modelini bu 2021 yilgi 9-chi oyda chiqdi. Hozir hisoblasak 3 oy bo'ldi bu mashinani zavoddan chiqqaniga. Hozir 3-chi oy ekan. Yangi mashina. Atsalafan yurmagan, nomeri yashil qilingan, mana tayyor, yangi nomer. 25000 kami bor. Hop, bu ikinci pozitsiya faqat lyuk yo'q xolos. Multi rulu bor. Ko'rsatib o'tamiz multi rulini. 300 ta. Hop, mana multi rulu qilingan, multi rulu bor. Dashboard datchigi bor. Faralari o'zgargan, oldi faralari 2021 da. Polilarni ham solib qo'yganmiz. Polik chexol bor. Solib qo'yganmiz. Motorlar ochiq aksilda. Bular inverterlari. Bular elektrik usulining 3 fazali motor. Elektromobil. Bu keyingi model Nissan Sylphy. 2019 8000 yurgan. 360 kamerasi bor. Ana kameralar turibdi. Kamera o'rnatilgan. Chexol oddiy material, monitori. Monitor qo'yilgan, rusifikatsiya qilingan. Bu mashinamiz sotiladi 23000ga. 23000 dollarga. Kami bor ozgina. Ko'rinishlar. Ko'rinishi. Bo'lka qilmadik. Oldi ko'rinish. 1906 kuchiga ega. Maksimal tezlik 160, 338 NDC bo'yicha zapas xoti bor. 8 sekund tezlanishi bu mashinani. Batareykalari yaxshi, yaponski, motor ham yaponski, YM57 motor qo'yilgan. Ya'ni elektro 3 fazalik elektrodvigatel, elektromotor qo'yilgan. Razgonlari ham yo'q, yaxshi mashina. Ko'rinishini ko'rdinglar. Juda yaxshi mashina. 23000 kami bor. Murojaat qilishingiz mumkin. Kingisi Leopard 2020 250 yuradigan 122 ot kuchiga ega mashina, maksimal 160 yuradi bu ham. 8 sekund razgoni 23000 kami bor. Baland bo'yli mashina. Trekkerdaqa mashina. 6 mestalik.
6-chi şey detski mana shu yerda turadi. O'tgan safar ham ko'rsatganmiz. Yana ko'rsatamiz bu mashinamiz. Ko'rinishlar. 23 ming kam bor. Kelsanglar bozordamiz, Sergeli mashina bozorida. Telefon qilsanglar ham bo'ladi, baraka qilamiz. Chiroyli narxni beramiz albatta. Bu Hyundai Ioniq. 2018 51700 yurgan model. 25 ming kam bor. 250 yuradi. Bizning keyin yana nimamiz? Mana shu Telegram kanalimiz bor. El mobil jihoz. Shundan ham kuzatsanglar bo'ladi. Telefon raqamimiz shu. 9349-5267. Mana podagrev sidini, Abdus sidini hammasi bor bu mashinamizda. Abdus sidini, podagrev sidinalari. Chiroyli mashina. Salonlarga keng. Malibu klassdagi mashina, D klass. Juda yaxshi. Ortasi salonga ulangan mana. Koch bo'lsinlar. Bizim zaryadchik sumkalari bu tagida. Mana yana qo'shimcha organizerlar ham bor. Kelinglar, telefon qilinglar. Chiroyli narxda sotamiz. Kraskasi yo'q, toza mashina. Keyingi oxirgi mashinamiz pastroqda joylashgan Bike EU5 qorasi degan 2019 28 ming yurgan model. Hop, bu modelimiz o'zini xarakteristikasi bilan ega, bizda mashhur o'zini oqladi. 2218 bot kichiga ega. Zapas kodi 416. Mana shu modelimiz. Hop, ko'rib turganingizdek ko'rinishi ham o'ziga nimasi juda yaxshi. Oldi ko'rinishi. Faralari Bike EU5 hammaga tanish. Juda ham yaxshi model. Razgonlari 8 sekund, ot kuchi 218-da. Buni oqlarini o'tgan yakshanba sotdik. Ikkita oqi bor edi. Ichi saloni ham bejivi salon edi. Ikkovi ham sotildi. 3-4 ming yurgan edi. 25 mingdan ketdi. 26 dedik. Baraka 25 mingda bo'ldi. Buni ham 24 deyapmiz. 28 ming yurganligi uchun. Yana barakasini qilib beramiz. Mana bunda ham 360 bor. Lupi bor. Kruz kontroli bor. Eko kovsa ham yo'q bu. Xullas mashina yaxshi holatda. Balonlari ham zima leta qo'yilgan. Telefon qilinglar, buni ham kelishamiz. Ozgina barakasi bor. Qora rang so'raganlar uchun mana qora rang Bike EU5 bozorimizga chiqdi, murojaat qilishinglar mumkin. Bo'lmaydi. Sabr abi turumuz öyle var, sen git geleyin. Ha.